Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana stol stullarimiz hozir tayyor bo'ldi. To'rttalik, qora rangda, turbalari 0.9 turbada, порошка o'chmaydigan краска da. Hop, mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Chekkalari bundan кромка qilingan, ponni lola gullik, shunaqa стрейч paketlarda o'rab, xudo xohlasa, uyingizga bemalol olib borib beramiz. Hop, bu yerda 10 komplekt, to'rttalikdan 40 ta stul, 10 dona partasi bor. Xudo xohlasa, hozir Toshkentga yo'l olamiz. Toshkent viloyatiga borib bitta video qilamiz yana boshdan. Hop, mana bunday qilib qo'yib o'tirsa ham bo'ladi. Bu aka restoranga ekan. Mana bunday qilib qo'yib qo'ysalar ham bo'ladi uylaring, xonadoningizga yo kafe yo choyxonalarga. Keyin ko'pchilik mana bunday qilib qo'yadi. To'rtta o'tirish kerak, mana bunaqasi ham qilib qo'ysa bo'laveradi. Mana laminatlari gulli laminatdan bo'ladi, mana. Hop, laminatning размер i 68 ga 1.14. Juda qulay bo'lib ishlab chiqarilgan. Turbalari порошка краска da, 0.9 turbada, qalin стена si. Bizni adres Namangan viloyati, Pop tumani, Patir bozorida. Mana bunday qilib qo'ysa bo'ladi. Порошка краска da. Mana stullari, qolgan stullari. Mana chekkalari полный yopiq. Roverda kesiladi bu dispilari. Dispilari ham полный yangisidan qo'yilgan. Mana полный yangi dispi hammasi. Hop, telefon nomerlarimiz 94 889 83 73 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hop, stol stullarimiz оптом narxda. Sexni o'zidan birinchi qo'l olib sotar akalarimizdan bemalol telefon qilishingiz mumkin. Olib sotar akalarimiz ham olishi mumkin. Hop, eng ko'mirasi nuqtasi bu narxi. Hop, narxi 570 ming so'm. Qalin turbadagi 580 ming, 575 ming, 70 ming sotyapmiz. Ha, ranglarni farqi yo'q. Xohlasalar kreslo ham olsalar bo'ladi. Kreslo variantidan ko'rib o'tishingiz mumkin. Ha, zo'r qilib ishlab chiqarilgan, мощный. Shovqin uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Mana bunaqa joylari ham mana yaxshisidan qo'yiladi. Mana gulli laminatda. Ha, telefon nomerlarimiz 94 889 83 72 bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shu nomerda Telegram ham bor. Telegramdan rasm yo stol stulchimisiz yozsalaring, rasmni yozsalaring ham rasm tashlab yuboramiz. Turli xil rasmidan bor. Yuzlab, o'nlab, 200 talab rasmlar bor. Shularni tashlab yuboramiz. Bemalol rasmlarni ko'rib, yoqqanini птичка qilib belgilab yuborsalaring, shu rangdan bo'lsa, xudo xohlasa, доставка qilib beramiz. Доставка larimiz Pop tumanigacha bepul. Qolgan viloyatlarga ham доставка qilib beramiz, xudo xohlasa. Ko'proq olsalar yana ham kelishtirib beramiz. Aytib o'tgandek, bular asl narx emas, oxirgi narxdan yana ozgina kami bor. Shu 580 ming so'mdan ozgina kamaytirib beramiz. Bir komplekt, ikki komplekt, uch komplekt доставка larimiz yo'q. Shuni oldin aytib o'taylik. Kommentariylarda доставка lar bormi deyapti. Доставка larimiz bir komplekt, ikki komplekt, uch komplektda yo'q. To'rt komplektdan yuqori bo'lsa, доставка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz o'zimizni mashinada. Hozir mana Toshkentga ketyapti. Toshkentga olib borib beramiz. Toshkentdan yog'iga доставка larimiz mavjud emas. Ko'proq yuk olsalaring, Isuzu'ga gaplashamiz. Isuzu'da yuklab jo'natib yuboramiz. Mana yo'lni bo'yida mana mashinalar qatnayapti. Bu taraf ketish yo'nalishimiz Namangan, Toshkent, Angren yo'nalishi. Bu tarafi esa Chust, Pop, To'raqo'rg'on, Andijon yo'nalishi bo'lib o'tadi. Hop, bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga layk va подписка tugmasini ayamaysizlar.